Ye, shoshmang, shoshmang. Iya, hormasinlar, assalomu alaykum. Ye, va alaykum assalom. Qarang, sizlarga zo'r narsa topib qo'ydim. СНГ davlatlarida eng ko'p maqtaladigan monitor Aotec 7870 modeli. Bu modelimizni boshqa modellardan farqi, mana bu yerda даже rasmni ko'rishingiz mumkin. Mana moshinachalarni ham ko'rsatib ko'rasizmi? Bunda ADAS kamerasi bor, 360 kamera поддержка lari bor, ishlashlari вообще dahshat ekan. 6 ga 128 оперативка память lari, 9 ga 10 dyumi ham bor ekan. Man sizga buni ochib ko'rsatib beraman. Mana, ushlab turing shundoq. Mana qarang, bunda даже 2K ekran bo'ladi. Mana bu yerda knopkalari ham bo'lmaydi. Rost-kasm 2K bu. Ye, shoshmang, shoshmang. Bu monitorimizda undan tashqari hamma ashqal dashqallari bor. Plyus, minus, tulpan, hamma narsasi bo'ladi. Xullas, puliga arziydigan yagona monitor desa ham bo'ladi. Ishlashlari вообще dahshat buni. Kimgadir mahsulotimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Narxlarni ham juda ham chiroyli narxlarda obunachilarimizga qilib beramiz.